رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. السلام عليكم عزيز برادرلارم. Ba'zan namozlaringizda diqqatingizni jamlashga qiynalasizmi? Necha rakat qilganingiz yoki tahoratingiz buzilgan yoki buzilmaganligi haqidagi xayollar aqlingizni oladimi? Va ba'zan o'zingizni xorg'in his qilib, namozingizda esnaysizmi? Shaytonning xiylalari. 5-qism. Shaytonning namoz vaqtida bizga qarshi tayyorlagan fitnalari ko'pdir. Va men sizlar bilan bularning 3-tasi haqida va ularni har biriga qanday javob qaytarish haqida gaplashmoqchiman. Ulardan birinchisi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlarki, qachonki bir kishi namoz vaqtida bo'lsa, shayton uning oldiga keladi. Shayton u kishini go'yoki bir inson o'z jonivorini silagan kabi muloyimlik va mehr ko'rsatadi. Namozxon shu paytda xotirjamlik sezganida, shayton uning quloqlariga pichirlay boshlaydi. Va natijada o'sha namozxonning o'zini yel chiqargandek his qilishiga majbur qiladi. Shunda shayton namozxonga sening tahorating buzildi va sen menimcha namozni tark etishing lozim deya takror va takror insonga vasvasa qiladi. Oxir oqibat namozxonda shubha va bezovtalik boshlanadi. Namozni tark etaymi yoki yo'qmi deb shubhaga boradi. Lekin xijolat chekmang birodar. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam bunga javoban shunday degan. Inson toki 100% e'tibor bering, 99% emas, 100% bunga o'zi amin bo'lmaguncha namozini tark etmasin va davom etsin deya marhamat qilganlar. Va bu narsa ikki yo'l bilangina aniqlanishi mumkin. Birinchisi aniq tovush eshitishlik va ikkinchisi esa yil hidini sezishlik bilan. Agarda kimda-kim shu narsalarni 100% guvohi bo'lsa, tamom. U holda namozini tark etishi lozim bo'ladi. Aks holda o'z o'rningizda qoling. Namozni davom ettiring va shayton pichirlashlariga e'tibor bermang. Otherwise stay, continue praying and ignore the whisper of the shaytan. Shaytonning ikkinchi xiylali hujumi bu namozlarimizni tartiblarini chigallashtirishga harakat qilishdir. Namoz vaqtida Qur'on o'qishlik paytida u bizga duo qilishlikni pichirlaydi. Yoki biz duo qiladigan paytimizda bizga Qur'on o'qishlikni pichirlaydi. Hattoki u bizga avval hech xayolimizga kelmagan narsalarni ham pichirlaydi. Yana bir bor xotirjam bo'lavering, birodarim. Bu holga ham payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam javob berganlar. Namoz vaqtida bizga xiylali hujumlarni amalga oshiradigan shayton Hanzab yoki Hinzab deb nomlanishini aytganlar. Va bu namozni buzishga atayin tayyorlangan mas'ul shaytondir. Uning nayranglariga javoban va biz namozlarimizni buzishimizga yo'l qo'ymaslik uchun ushbu ikki yo'lni tutishimiz lozim. Birinchisi, Allohdan panoh so'rang va a'udhu billahi minash shayton deng. Lekin siz birodarim, men bu so'zlarni bir necha bora aytaman, lekin naf bermayapti deyishingiz mumkin. Lekin siz bu so'zlarni chin ixlos va qalban aytyapsizmi? Yo Robbim, menga shaytondan panoh ber. U meni namozimni o'g'irlashga harakat qilmoqda. A'udhu billahi minash shaytonni qalbdan chinakam ixlos bilan ayting. Va ikkinchisi. Chap tarafingizga 3 marta tuflang. Agar shuni qilsangiz, shayton yengilgan holda qochadi, inshaalloh. Va uchinchi hujum bu bizlarni esnashimizga majbur qilishdir. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib deganlarki, esnashlik bu shaytondandir. U bizni esnab og'zimizni imkon qadar katta ochishimizga undaydi. Bilasizmi nima uchun? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, shayton og'iz orqali inson tanasiga kiradi. Aziz birodarlarim, agar shayton ichimizga kirsa, u bizni namozimizni yanada ko'proq buzilishligiga erishadi. Ya'ni xuddi kuchli Wi-Fi internet tarmog'i kabi bizga bog'langandek. Alloh o'zi saqlasin. Birodarlarim, bu holatda ham payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam bizga bu ishda ham o'g'it berib o'tganlar. U zot bunday holatlarda lablarimizni tishlab bo'lsa ham yoki qo'limiz bilan og'zimizni berkitib bo'lsa ham esnashlikni tark etishimizga buyurganlar. Bu bizni shayton ichimizga kirib ketishdan asraydi. Hozircha shular aziz birodarlarim. Alloh sizlarning namozlaringizni qabul qilsin va bu videodan boshqalar ham foyda olishi uchun bo'lishing. Assalomu alaykum.